budjet tashkilotlarini ko'plab xodimlari 4-5 kishidan iborat bo'lgan holda xizmat avtomashinalarida ishga borishmoqda. Xodim qat'iy ravishda uy ish uy yo'nalishi bo'ylab shaxsiy mashinasida ishga kelsa, bu xavfsiz emasmi? Ushbu savolga javob bersangizlar deb savol yo'llagan ekanlar. Avvalo transport vositalarida harakatlanish respublika maxsus komissiyasining qaroriga asosan amalga oshirilmoqda, ya'ni maxsus ruxsatnoma va tasdiqlangan maxsus ruxsatnoma talab etilmaydigan avtotransport vositalari ro'yxati bo'yicha harakatlanish mumkin. Bunda boshqa holatlarda transport vositalarini harakatlanishi mumkin emas. Shuningdek, xizmat avtotransport vositalari maxsus sanitariyaga mos jihozlar bilan ta'minlangan holatda ularni doimiy ravishda dezinfeksiya qilinadi. Bundan tashqari, ularni sanitariya qoidalariga javob berishi nazorat qilinib, tekshiruvdan o'tkaziladi. Shaxsiy avtotransport vositalarini har birini nazorat qilish karantin vaqtida ortiqcha qiyinchiliklarni yuzaga keltirishi mumkin. Karantin vaqtida bunday holatni joriy qilinishdan maqsad ish joylariga zarurat bo'lgan holatda borilishini, ishga bormayotgan xodimlar sonini imkon qadar qisqartirish hamda kasallanish sonini ko'paymasligini ta'minlash hisoblanadi. Demak, savol yo'llagan fuqaromizga iltimos qilgan bo'lardik. Aynan mana shu davrda o'sha maxsus komissiya tomonidan chiqarilayotgan qarorlarga, talablarga albatta hurmat ruhida har birimiz yondashishimiz kerak. Hamda o'ylaymizki, aynan mana shu belgilangan talablar asosida har birimiz ish tutsak ham sog' bo'lamiz. Albatta, tez orada mana shu karantin davridan ham o'tib olamiz.